Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Xayriyat, bu anhordan o'tadigan faqat ular emas ekan. 3-4 nafar yigitlar Nasibaning qiyin ahvolda qolganini ko'rib, darrov yordamga kelishdi. Qopini narigi qirg'oqqa o'tkazib berishdi. Shu ko'yi kunlar ketidan kunlar o'tib, Nasiba yangi sherigi bilan 3-4 marta chetga qatnab qo'ydi. Bora-bora ancha dadillashdi. Anhordan o'z kuchi bilan o'ta oladigan ham bo'ldi. Biroq Xolida negadir o'zgarib qolgandek edi. Endi ikkiga bo'linmasak bo'lmaydi deb qoldi bir kuni. Nasibaning mollari bitta qolmay sotilib ketganidan xabar topgach, mana o'rganib ham oldingiz. Qolaversa, molingiz bozorni egallab bo'ldi. Endi bemalol o'zingiz borib kelavering. Bu gaplarni Nasiba kutmagandi. Biroz o'ng'aysizlandi. Shu kungacha bozori chaqqon bo'layotganini oshib-toshib Xolidaga gapirganlarga pushaymon edi. To'g'ri-da, buni pul deb qo'yibdi. Har qanday odam ham o'zganing foydasiga ola qaraydi. Ming hokisorman deb o'ylagani bilan baribir bilibmi, bilmaymi, hasad o'tida yona boshlaydi. Bo'pti-da Xolidaxon, dedi hamon hijolatini yashira olmay. Shuncha yordam berdingiz, nasib bo'lsa bir kun yaxshiligingizni qaytaraman. Qo'ysangiz-chi, kulib qo'ydi Xolida. Hammamizga ham Xudo bersin. Mabodo ko'cha-ko'yda ko'rishib qolsak, teskari qarab ketmaysizmi ish qilib? Yo'g'e, bu nima deganingiz? Sizni qiyomatli dugonam deganman. Bo'pti, omadingizni bersin. Ikki sheriklar bir-birlarini quchib xayrlashishdi. Iya, Nasibaxon, keling, qaysi shamollar uchirdi? Kunlarning birida Nasiba bozorchilarga olib kelgan mollarini tarqatib, endigina uyga qaytmoqchi bo'lib turgandi. Ro'parasida paydo bo'lgan soliqchilar boshlig'ini ko'rib, birdan rangi o'zgardi. O'sha kundagi gaplari, yeb qo'ygudek tikilganlari esiga tushib, asabiylasha boshladi. Sizning nima ishingiz bor? Qo'qqisdan qilingan sovuq muomala boshliqning ham asabiga tegdi chog'i, lablarini asabiy tishlab, u yoq bu yoqqa sekin qarab qo'ydi. O, shunday go'zal qiz sovuq gap qilsa sira yarashmas ekan. Buning sizga qizig'i yo'q, muomalangizga yarasha. Shunaqami? Yaxshi. Boshliq birpas o'ylanib turgach, so'zida davom etdi. Bilib qo'ying, xohlaysizmi yo'qmi, baribir biz bilan ro'para kelasiz. Nima, bozorga mol tarqatib yurganingizni bilmaydi deb o'ylaysizmi? Tag'in xafa qilib qo'ymaylik. Qo'lingizdan kelganini qiling. Xo'p, qo'limizdan kelganini qilamiz. Ammo qaysarligingiz sizga ancha qimmatga tushishi mumkin. Ko'ramiz. Nasiba ortiq bu odamning qarshisida turishni istamay, shartta orqasiga burildi-da, uyga yo'l oldi. Yo'q, oyi, bunaqasi ketmaydi, dedi Nasiba uyga kelib barchasini Nafosat ayaga to'kib solgach. Bu soliqchiga ko'rsatib qo'ymasam bo'lmaydi shekilli. O'shalar bilan olishib nima qilasan? Teng kelib bo'larmidi ularga? Undan ko'ra imi-jimida bilib ishingni qilib yuraver. Oyi, qonuniy qilib do'kon ochsamchi? Voy, do'konga hazilakam pul ketadimi? Qo'y-e. Nasiba kulib yubordi. Oyi, soddasizda. Shuncha paytdan beri bekorga anhor yurganim yo'q-ku. Xudoga shukr, ozmi ko'pmi to'plaganim yo'q emas. Yetadi. O'zing bilasan, qo'l siltadi Nafosat aya. Men sening tinchligingni o'ylayman. Ish qilib yomonlarning nazaridan asrasin. Menga qara, anaviningni ko'rmayapsanmi? Kimni? Nasiba birdan hushyor tortdi. Furqatni aytaman-da. Uf, qo'ying, eslatmang o'shani, yuzini teskari qilsin. Boshqa gapingiz yo'qmi? Ha, endi bir so'radim qo'ydimda bolam. Undan ko'ra siz menga pullarni sanashda yordam bering. Bo'pti, opchiq o'sha pullaringni. Nasiba kula-kula xonasiga chopqilladi. Do'kon ochish uchun avvalo hokimiyatdan ruxsatnoma olish lozim edi. Bu ishni Nasiba 3 kun deganda hal qildi. To'polon bilan bozorning bir chetiga shinamgina do'kon ham qurdirib oldi. Ana endi soliqchilarga ro'baro bo'lish qoldi. U sira tap tortmay boshliqning kabinetiga kirib keldi. Boshliq albatta qo'lidagi maxsus ruxsatnomani ko'rib, hayratdan yoqa ushlashi aniq deb o'ylagandi. Ammo u bu gal Nasibani negadir sovuq kutib oldi. Sizga ruxsatnomani kim berdi? So'radi u qog'ozni mensimaygina ko'zdan kechirarkan. O'sha yerda yozib qo'yibdi-ku kim berganini. Singlim yozishaveradi-da, qog'ozga xayolga kelgan gaplarni. Oldin biz bilan maslahatlashishingiz kerak edi. Nima, bozordagi o'sha siz qo'qqaytirib qurib qo'ygan do'konning joyi bo'sh edi deb o'ylaysizmi? Buni 1 yil burun band qilib qo'yishgan. Bu gapni eshitib, Nasiba rostakamga tutoqib ketdi. Axir bu qanaqasi? Hokimiyatni ham tan olmaydimi bu soliqchilar?
joyini vakil kelib ko'rsatib ketgan bo'lsa. O'zi maqsadingiz nima? Dedi u lablari titrab. Namuncha men bilan olishib qoldingiz? Pora kerak bo'lsa ochiq ayting, beray. Nima? Boshliqning ranglari beixtiyor oqarinqirab o'rnidan turib ketdi. Siz hali menga pora taklif qilyapsizmi? Menga-ya? Boring, kabinetni bo'shatib qo'ying. Aksincha militsiya chaqirib adabingizni berdiraman. Shunaqami? Nasiba ham bo'sh keladigan emasdi. Chaqiring o'sha militsiyangizni. Meni ham siz haqingizda aytadigan ba'zi gaplarim yo'q emas. Nega to'xtab qoldingiz? Chaqirmaysizmi? Nimani aytasan-a? Zo'rladi deysanmi? Shu yerda-ya, isbot qilib bo'psan. Meni hali yaxshi bilmas ekansiz. Hozir tog'amni aytib kelsam bormi? Surobingizni to'g'rilab qo'yadi. Menchi sizning oldingizga qonuniy qilib patent olishga kelganman. Pulini hamma qatori to'layman. Qani bermay ko'ringchi. Kutilmaganda kulib yubordi boshliq. Ja, shustri ekansiz-ku, Bahodir. Oradan 1-2 daqiqa o'tib-o'tmay ostonada uzun bo'yli, yoshi 18-19lar atrofidagi yigitcha paydo bo'ldi. Homid aka, chaqirdingizmi? Boshliq aftini bujmaytirib Nasibaga ishora qildi. Shu opangni ishini bitirib ber. Xo'p bo'ladi. Nasiba boshliqqa yer ostidan ma'noli qarab qo'ydi-da, yigitning ortidan ergashdi. Oylar ketidan oylar o'tib, Nasibaning ishlari tobora yurisha bordi. Endi u ilgarigi qimtinibgina yuradigan Nasiba emas. Shaharning turli burchaklarida qator-qator do'konlarning egasi, bir necha o'nlab banklar bilan hamkorlik qiluvchi, ikki yonida tansoqchi qo'riqlab yuradigan jiddiy bir ayol edi. Telbaning ishini Xudo o'nglabdi, deya kulib qo'yardi Nafisa aya hammollikni tashlab, jiyanining tansoqchilariga rahbar etib tayinlangan ukasi Normod polvonga qarab. Qara, baxtini topmadi-da, yolg'iz qizim deb o'ksingandim. Endi kimsan Nasiba boyvuchchaning onasiga aylanib o'tirsam-a? Mashinani to'xtat, buyurdi Nasiba do'konlaridan xabar olib yurgan kunlarning birida. Hov, anavi Mercedesning ro'parasida to'xtat. Shu kunlarda yuragi juda g'ash bo'lib yurgandi. Furqatning firmasi aytishlaricha unga otasi alohida firma ochib bergan ekan. Chet eldan keltirib sotiladigan televizorlarning katta bir partiyasiga buyurtma bergan u mol taxt qilib qo'yilganda sotib olishdan bosh tortgan. Albatta, ish yurituvchilar oladiganini olishdi, lekin Nasibaning o'zi u bilan yuzma-yuz kelishni istamay yurgandi. Bugun hozir yaramasni boplayman, xayolidan o'tkazdi u mashinaga yaqin borarkan. Atayin shunday qilgan bu iflos, sindirmoqchi bo'lgan meni. Shu yo'l bilan yalintirmoqchi bo'lgan. Niyatingga yetib bo'psan. Furqat bamayli xotir mashina eshigini ochgancha sigaret tutatib o'tirardi. Nasibaga ko'zi tushdi-yu, avvaliga rangi o'zgarib, shosha-pisha o'rnidan turdi va sigaretini bir chetga uloqtirdi. Chamasi qo'lga tushganini ko'ngli sezdi. Biroq bir zumda o'zini qo'lga olib, yasama jilmayish qilib Nasibaga peshvoz chiqdi. "Yo'q-e", dedi sobiq sevgilisiga boshdan oyoq razm solib. "Nahotki bu o'sha Nasiba? To'g'risi, uchrashib qolaman deb o'ylamagandim." Iflos, uning pichinglariga e'tibor bermay so'z boshladi Nasiba. "Ve og'zingizga qarab gapiring, xonim", to'satdan jiddiy tortdi Furqat. "Kim bo'psiz meni haqorat qiladigan?" Shu asnoda Nasibaning yonidagi tansoqchilarga qarab qo'yishni ham unutmadi. "Meni sindirmoqchi bo'ldingmi hali?" davom etdi Nasiba. "Shu yo'l bilan tag'in o'zingga og'dirmoqchi bo'ldingmi? To'xta, sen nima haqda gapiryapsan o'zi? Nima qilibman men? Bilib turib bilmaslikka olasan-a? Qanday pastkash odamsan-a? Nega bir dunyo molga buyurtma berib qochib ketding? Ha, gap bu yoqda degin. Ha, endi keltirgan mollaring birinchidan sifatsiz ekan. Ikkinchidan, biz sen bilan qonuniy hujjat imzolagan emasmiz. Nima? Mana bu qog'ozlar seningcha hujjat emasmi? Mana bulara?" Nasiba portfelidan bir dasta shartnoma qog'ozlarini chiqardi-da, Furqatning basharasiga otdi. U qarshi hech narsa qila olmasdi, chunki bilardi, mabodo ortiqcha harakat qilsa, tansoqchilar tanobini tortib qo'yishadi. Shu sababli rangi bo'zargancha yerga uchib tushgan qog'ozlarni o'zi terib oldi. "Xo'sh, nima bo'pti? Ha, endi biznesda nimalar bo'lmaydi. Har qalay raqobatchi ekanmiz. Bir hazillashsak hazillashibmiz-da. Shunga ham shuncha vahimami? Endi o'zingdan ko'r. Sudga beraman seni. Menga ham moddiy, ham ma'naviy zarar yetkazganing uchun javob berasan." "Qo'lingdan kelganini qil", dedi Furqat qo'l siltab. "Osmon qo'lingda bo'lsa tashlab yubor. Jonimni olmaysan-ku."
ayol ekanda. Nasiba bu uchrashuv tufayli juda o'ksindi. Uygacha bazo'r chidadi. Yotog'iga kirib eshikni ichidan tambalagach, dodlab yig'lagancha o'zini karavotga otdi. Hammasi yaxshi edi. Nasibaning ishlari kundan kun yurishib, banklardagi pullari ko'payib borardi. Shahardan chiqaverishdagi qasrlar kabi hovlisiga charchab kirib kelganda butun dardlari, tashvishlari esidan chiqadi. Charchoqlari yo'qoladi. Negaki onasining qavat-qavat ko'rpachalarda o'tirgan ko'yi quchoq ochib qarshi olishlari Nasibani quvontiradi. Ammo baribir yolg'iz qolgan paytlarida, ayniqsa kechalari yaqin o'tmish yodiga tushar, hammasidan ham Furqatning haqoratli gaplari, masxara omuz qarab turganlari ko'z o'ngida gavdalanib, yuragi zardobga to'lardi. Ha, mayli, derdi o'zini o'zi yupatib. Xudo peshonamga shunday qismatni yozgan ekan, qo'limdan nimayam kelardi. Ming chiranganim, kuyinganim bilan foydasi yo'q. Xudoga shukr, yonimda onajonim bor. Sevimli ishim. Xo'sh, o'sha boyvachchalardan qayerim kam, nimadan kamchiligim bor? Nega endi o'shalarni deb ich-etimni yeyishim kerak? Nega? Uyi kuysin undaylarning. Qizim, deb qoldi Nafosat aya bir kuni endigina ishdan charchab kelib xonasiga yo'l olayotganda. Senga aytadigan bir gapim bor edi. Nima gap, oyi? Shunchalik sirlimi? Nega xomushsiz? Bilasanmi, anavi Furqating tag'in kepti. Nima? Nega keladi? Qachon? Ona aybdorona bosh egdi. Ana, ichkari uyda o'tirishibdi. Otasi ham yonida. Uyatsizlar, benomuslar, shuncha ishlardan keyin Nasiba u yoq bu yog'ini to'g'rilagan bo'ldi-da, shoshilmasdan mehmonxonaga yo'l oldi. Ichkarida Qudrat Karimovich asabiy u yoqdan bu yoqqa borib kelar, Furqat esa juda ozib ketgan, avvalgi holatidan asar ham yo'qdek, boshini changallagancha yerga qarab o'tirardi. Qudrat Karimovich ostonada Nasibani ko'rdi-yu, birdan hushyor tortib, zo'rma-zo'rak jilmaygan bo'ldi. Assalomu alaykum qizim. Nasiba salomga alik olish o'rniga onasiga ma'noli tikilib qoldi.